Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, sizler bilen alıp barayatken saadetli aile Türküm sohbetlerimizini devam ettirişten gayette memnunumuz. Allah Ta'ala bu sohbetimizni barakatli, hayratli kılgen bulsun. Hemmamız için menfaat buluşunu nasip etsin. Nikahını, targ'ibati, kattalarını undovu bilen, uylanmoqchi, turmuş kurmoqchi bo'lgan kişilerini adıda dastlabki mesele ko'ndalang bo'ladi. O ham bo'lsa umur yo'ldoshini tanlash. Yigit bo'lsin, qiz bo'lsin, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, nikohlanmoqchi bo'lsa, oila qurmoqchi bo'lsa, kim bilan nikohlanaman, kim bilan oila quraman degan savolga javob axtarish kerak. Bizning sariyatimizda ana shu savol dastlab ko'ndalang bo'lganda, avvalo muayyan shaxsni ko'zlash emas, o'sha nikohi halol bo'lgan tarafni izlash dastlabki o'rinda bo'ladi. Buning uchun esa nikohlanmaydigan, ya'ni nikohi halol bo'lmagan, balki harom bo'lgan shaxslarni ajratib olish kerak. Buni shar'iy istilohda mahramlar deyiladi. Ya'ni erkak ayollardan bir toifalarini, bir qancha kishilarni nikohlanishi harom qilingan. Ana shu kishilarni bir-biriga mahram deyiladi. Bir faraz qilaylik, erkak uylanmoqchi. Shuning uchun o'zini mahram ayollari kim ekanligini aniqlab olish kerak, chunki bu ularni chetga qo'yib, boshqalardan umr yo'ldoshini izlashi kerak bo'ladi. Mahram ayollarni kim ekanliklarini Alloh taolo Qur'oni Karimda bayonini qilib bergan. Keyin Rasul Akram alayhisolatu vasallam sunnatlarida aytganlar. Avvalo mahramlar onalar bo'ladi. O'zining tuqqan onalari va onasini tuqqan ota tarafdan momolar hammasi ona va momo o'rnida o'tadigan kishilarni, ayollarni nikohi harom. Albatta, onaga uylanish boshqa jonzotlarda ham yo'q. Bu juda katta gunoh bo'ladi. Ikkinchisi qizlari va qizlarini qizlari ham shu ma'noda. Ammalar, xolalar, opa singillar kabi mahram bo'lgan ayollar bir qancha bor. Shularni hammasini yaxshilab o'rganish kerak. Yaxshilab, demak, toifalari bilan bilib olish kerak. Shuningdek, aka-uka opa singillarning qizlari ham erkak kishi uchun demak mahram bo'ladi. Ularga ham nikohlanib bo'lmaydi. Bu mahramlarni nasab orqali bo'lgan mahramlar deyiladi. Ana endi qudachilik orqali bo'lgan mahramlar bo'ladi. Bu qaynona yoki o'sha uylangan ayolini boshqa eridan qizi bo'lsa, o'sha qiz va shunga o'xshash bu tarafdan ham bir qancha demak ayollar haromligi shariatda e'lon qilingan. Uchinchisi nihoyatda nozik gap, bu emizishlik orqali mahram bo'lish. Rasul akram alayhisolatu vasallam nasabda kimlar mahram bo'lsa, emizish orqali ham o'shalar mahram bo'ladilar deb aytganlar. Ya'ni emizgan ona, uni onasi, erining onasi va boshqalar va bolalari shunga o'xshab, o'sha nasab orqali kimlar harom bo'lsa, emizish orqali ham xuddi shunday bo'ladi. Demak, bir bola
bir ayolni emsa, u ayol unga emizikli ona bo'ladi, eri emizikli ota bo'ladi va shunga qarab bolalari aka-uka opa-singil bo'ladi, amma-xola bo'ladi, va shunga o'xshash jiyan bo'ladi, hammasi haromga aylanadi. Nima uchun bunday deyilsa, bu holatda bir bola ayol kishini to'yib emadigan bo'lsa, o'sha sut orqali uni suyagi o'sadi. Vujudida o'sha ayolni bo'lagi tarqaladi. Uni jismi buni jismiga demak ma'nan bo'lib qoladi. Ana o'sha bir xilda demak ozuqalanib suyagi shakllangan, jismida ma'nanli bo'lgan kishilar qarindoshlarga aylanadi. Ular nikohlansalar sog'liklariga zarar yetishi, paydo bo'ladigan bolalarda ham zarar urs aksini topishi kabi zararlik ishlar sodir bo'ladi. Ana shu zararlardan, kasalliklardan, noxushliklardan kishilarni saqlab, saodatman qilish uchun Alloh taolo o'z shariatida emizish orqali sobit bo'lgan qarindoshlarni ham oraligida mahramlik hurmatini kiritgan. Emizgan ona xuddi tuqqan onadek muhtaram bo'ladi. Ota ham shu, aka-ukalik holatlari ham shu, hammasi demak ana shu Qur'oniy qoida asosida, shariat qoidasi asosida ajratilishi, ular orasida nikohni bo'lishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, diniy ta'limotlardan yiroq bo'lganimiz sababidan ahyon-ahyonda bo'lsa ham ba'zi bir insonlar tushunmasdan emizish orqali mahram bo'lgan yoshlarni uylab nikohlab qo'yish holatlari bo'ladi. Bundan keyin ularda bola bo'lmay qolishi, turli kasalliklar chiqishi, turli noxushliklar kelgandan keyin so'rab surishtirib, ana shu sirni demak bilganlaridan keyin afsuslanish boshlanadi. Bunday afsuslanish, nadomat, baxtsizlikni oldini olish uchun esa avvalda azgina harakat qilinsa, shu shariatga muvofiq kimga uylanish, kim bilan oila qurish halolu, kim bilan oila qurish harom ekanligini aniqlab yetilsa, ana o'shanda nihoyatda yaxshi bo'ladi. Ana o'shanda mana shunday ko'ngilsizliklarni oldi olinadi. Shuningdek, muslima ayol qizlarga musulmon shaxsdan boshqa shaxsga turmushga chiqish qat'iyan harom qilingan. Mutlaqo mumkin emas. Bu narsaga ham ehtiyot bo'lish kerak. Buni ham bilmasdan qilib qo'yib, afsus nadomat chekib yurganlar nihoyatda ko'p. Ta'kidlab aytiladiki, muslima ayol qizlar hech qachon musulmon bo'lmagan shaxsga u kim bo'lishidan qat'iy nazar turmushga chiqishi mumkin emas. Buni hamma yaxshi bilish kerak. Faqat va faqat musulmon shaxsga turmushga chiqishga ruxsat bor. Musulmon erkaklar ham boshqa dindagi shirk va shunga o'xshash buzuq dinlardagi kishilar bilan oila qurishlari mumkin emas. Faqat ahli kitoblarga ruxsat berilgan, ular nasora va yahudiylar deb aytilgan, lekin u narsa ham targ'ib qilinmaydi. Muslima insonlar turganda boshqalar bilan oila qurishni maslahat berilmaydi. Lekin shariat ruxsat bergan. Faqat ahli kitoblar, nasora va yahudiy ayollar bilan oila qursa joiz degan. Lekin ulamolar o'shini ham qilmaslikni tavsiya qiladilar. Ana mana shunga o'xshash yaxshi avvaldan o'rganib, bilib, tushunib, kim bilan oila qurish mumkin u, kim bilan oila qurish mumkin emasligini aniqlab, oila qurish mumkin toifani ichidan endi o'ziga umr yo'ldoshi tanlash boshlanadi. Bu ishni inshaalloh kelasi suhbatlarimizda bayonini qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.